Biz narx qancha? Niyə bu ishlaydi? 10-15 million bo'lsa kerak. 1.5 million oyoqqa. Shim? Shimmi? Uchun 1000 dollar bo'lsa kerak. Brand qanday? Brendi Yevropa eksklyuzivdan olganman. Bu bo'lsa kerak deb ozdan, pomoy podarok qilishdi. Ya endi ancha bo'ldi olganimga. Esimda 5-6 tanasi qo'shib olgan edim. A pijagingiz? Pijagim 2 millionda bo'lsa kerak, 20 millionda Kingsmanda zakaz men uchun qilishgan. Gap. Rubashka? Rubashkani shu 1000 dollarlar atrofida olganman. O'sha payt. Achki ham nima ishlagan? Achki ham shu bir 1.5 millionda olgan edim. Ish qilib obshi bir 8 millionga tushib. Aka qaray, bugun kim kelgan garderobingizda eng qimmat narsalardan nima esingizda qoladi? Eng qimmat paltolarim, qimmat paltolar. Na, primerno narxi? 10 million, 12 million bo'lsa kerak, 100 million atrofida bo'lsa kerak. Bizda Toshkentda yo'q lekin ular.